Assalomu alaykum. Virtual darsga xush kelibsiz. Siz bilan Farhod Dadajonov. Ushbu video lavhamizda qanday qilib Windows 10 operatsion tizimiga Linux'ni, ya'ni shu jumladan Ubuntu'ni o'rnatishni ko'rib chiqamiz. WSL, ya'ni Windows Subsystem for Linux degan Windows'ni maxsus xususiyati yordamida Windows 10 operatsion tizimida bemalol Linux operatsion tizimidan foydalanish imkoniyati paydo bo'ldi. Endi WSL'ni ikkinchi versiyasida Windows operatsion tizimining ichida Linux'ni ishlatish yanada tezlik tomonlama va to'liq kernelni support qilish tomonlama kuchaytirildi. Mana ko'rib turganimizdek, Windows 10 da Microsoft Store degan dastur orqali Ubuntu dasturini izlab topdim va uni bemalol Windows'da ishga tushirishim mumkin. Ko'rib turganingizdek, mana Ubuntu'ni terminali ochildi. Bu yerda o'sha Linux'dagi buyruqlarni terib, Linux bilan ishlashim mumkin. Keling, Linux'ni operatsion tizim versiyasini ko'ramiz. Buning uchun etcdagi OS release faylini ko'radigan bo'lsak, mana ko'rib turganimizdek, Ubuntu'ni 20.04.1 versiyasi o'rnatilgan ekan. Bu hammasi Windows'ni ichida. Endi tabiiyki, bundan maqsad nima yoki bundan bizga qanday afzalligi bor degan savol tug'ilishi mumkin. Avvalo, birinchidan, masalan, siz agar ham Windows'da ham Linux'da ishlaydigan odam bo'lsangiz, kompyuteringizda ikkita operatsion tizimni o'rnatib o'tirmaslik bu juda ham katta afzallik. Ya'ni Windows'ni o'zida ishlayverasiz va Linux kerak bo'lgan holatda mana shunday Linux'ni o'rnatib olib, uni ichida terminalda bemalol ishlayverasiz. Ikkinchidan, bu agarda siz Docker'dan foydalanadigan bo'lsangiz, Docker'ni juda ham tez ishlashiga olib keladi. Ya'ni odatda Docker Linux konteynerlar bilan ishlatiladi. Windows'dagi Docker esa ham Windows ham Linux konteynerlar bilan ishlay oladi. Endi Windows'dagi Docker Linux konteyner bilan ishlay olishligi uchun oldingi vaqtlarda Hyper-V komponenti ishlatilar edi. Virtual Machine Docker o'sha Linux'ning ichida ishlar edi. Endi WSL 2 kelishi bilan bunga ehtiyoj qolmadi. Ya'ni Windows'ni o'zi o'sha Linux bilan to'g'ridan-to'g'ri ishlay olganligi uchun qo'shimcha Hyper-V ni kerak yo'q. Bu narsa o'sha Linux operatsion tizimini boot bo'lish, ya'ni tezda ishga tushish imkoniyatini ham beradi. Endi qanday qilib uni o'rnatishni keling ko'rib chiqamiz. Buning uchun control panelga kiramiz. Demak, control panelda Programs and Features ga kiramiz va Turn Windows Features On Off ga kirib, pastroqqa tushiradigan bo'lsak, mana Windows Subsystem for Linux ni belgilab qo'yishimiz kerak. Agarda sizda ushbu narsa ko'rinmayotgan bo'lsa, demak, sizning Windows'ingiz update bo'lmagan bo'ladi. Windows'ni versiyasi kamida 2020-yil maydagi update'ga yangilangan bo'lishi kerak. Men o'zim kompyuterimdan, masalan, System Info dasturini ishga tushirib ko'radigan bo'lsam, mana Windows'imni update'i mana ko'rib turganimizdek build 19.0.41. Adashmasam, ushbu WSL 2 19.0.28 versiyasiga qo'shilgan. Demak, siz agarda o'sha 2020-yil maydagi versiyaga update qilsangiz, ushbu WSL 2 o'rnatilgan bo'lishi kerak. Windows'ni mana shu versiyaga update qilib bo'lganingizdan keyin o'sha Windows Subsystem for Linux'ni o'rnatib qo'yasiz. Shundan so'ng Windows 10 dagi mana shu Microsoft Store dasturiga kirib, Ubuntu dasturini izlab topasiz va uni install qilasiz. Endi yana bitta tabiiy savol tug'iladi. Ushbu Linux terminaldagi fayl tizimi qayerda joylashgan degan. Buning uchun runni bosib, /wsl dollar belgisini berib kiradigan bo'lsak, mana shu yerda barcha Linux operatsion tizimlari ko'rsatilyapti. Mani kompyuterimda Docker o'rnatilganligi uchun mana bu Dockerni ham ko'rishingiz mumkin, lekin mana Ubuntu'niki mana bu yerda joylashgan, ko'rib turganimizdek Ubuntu fayl tizimi shu yerda turibdi. Endi Ubuntu'ni boshida o'rnatganimda yangi foydalanuvchi yaratish so'raladi. Foydalanuvchi yaratganda uni home papkasi. Demak, WSL 2 yordamida Windows 10 operatsion tizimida bemalol Linux bilan ishlashimiz mumkin ekan. E'tiboringiz uchun rahmat.